Bir aylanib metroga tushibman. Endi metroga tushmaganlar uchun viloyatlardagi avtobuslar bilan bir xil atmosfera. Hamma mug'ombir ichida bitta ham harf yo'q. Haligi chiqib joyiga o'tirib o'zini o'lganga soladigan studentlar ham, haligi yoshlar ham aynib ketibdi deb bo'sh kelmasdan doim biror joyga ko'z olaytirib turadigan opalar ham xuddi shu deb. Дружба dan chiqdik. Дружба dan chiqdik. 78 ta odam mikrofon ko'tarib savol javob qilib yuribdi. Bittasi shunday oshnam oldiga kelib turib, "Baxt deganda nimani tushunasiz?" deb qoldi-yu. Baxt degani haligi oshnam 3 остановка haligi akaman bilan kelgan metroda, bilasizlarmi? Turib olib turib, qornini biror betiga qo'yib ketadigan aka bor-u. 3 остановка betini yarmi menga qarab keldi, qolgan yarmi akani qornida kelgan. Через akani kindigidan nafas olgan burnini mana teshigi. Baxt deyapti haligi oshnamga. Baxt degan so'zga oxirgi marta adabiyot kitobida yaqin kelgan 7-sinfda haligi oshnam. Go'sht mayli, oxirgi marta qachon ovqat yeganini eslolmaydi. Tek bo'lsa tishini orasidan akani betiga tupurib emas deb. Aytyapti u, aka deyapti, qo'ying musht yuboraman hozir deyapti. Asab срок o'tgan deyapti. Aylanib разворот man tepaman, oyog'im 3 sekund qulog'ingizda пересадка qiladi, jag'ingizga kelib qo'nadi aka, qo'ying dedi. Hali aka yaxshi tushundi. Student ekansizlar deb.